أسماء النبي محمد صلى الله عليه وسلم أحمد عبد الله رسول مصطفى رحيم شاهد أمين متوكل الحمد لله. Payg'ambarimiz alayhi salot va salomning ismlari hali jismlari dunyoga, jasadlari muborak jasadlari dunyoga kelmasdan turib ismlari ma'lumdi. Hali insoniyat, hatto odam ham hali dunyoga kelmasdan turib o'z zotining muborak ismlari ma'lumdi. Koinot hali o'zining vazifasini boshlamasdan turiboq Hazrat Muhammad alayhi salot va salomning ismlari ma'lumdi. Fazilatni butun olamni fazilatga to'ldirib, vazifalarini bajarib, eng go'zal bir suratda vazifalarini bajarib, mukammal bajarib Maloikalarni ham lol qoldirib, bunaqasi bo'lmagan, bunaqasini olam olam bo'pti-ki ko'rmagan deydigan darajada lol qoldirib ketdilar. Ketganlardan keyin ham u zot yana insoniyat orasida mashhurlar. Dunyoga kelishlaridan oldin ham mashhur edilar, dunyodan o'tib ketganlardan keyin ham mashhurlar. Oramizda hamma zamonda, jumladan bu kunlarimizda ham payg'ambarimiz alayhissalomni yaxshi ko'rgan zotlar, savbon kabi muhabbatlari qalblariga jo bo'lgan, muhabbatlari qalblarini to'ldirgan zotlar ro'yolarida, tushlarida u zotni ko'rib turadilar. Hazrati Muhammad Mustafa alayhi assalomni ko'rayotganlar bor. U zot hali hanuz ruhoniyatlari bilan tashrif buyurishlari bor. Payg'ambarimiz alayhi assalom shuning uchun ham bashorat o'laroq, agar kim meni tushida ko'rgan bo'lsa, u meni ko'ribdi deganlar mazmunida ya'ni. Shayton la yatamassalu bi, shayton meni suratimni kira olmaydi deganlar payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom. Bu degani haqiqiy ma'noda meni tashrifim bo'ladi demoqchilar payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom. Demak, u zot ummatlarini hozir ham hollardan xabar olishlari bor. Qiyomat kunida ham xabar olishlari bor. Faqat ummat u zotni tanib bilish kerak. Alloh rasuli alayhissalotu vassalomning ismlari bu dunyodagi boshqa bir insonlarning ismi kabi shunchaki bir odamlarning orasidan ajratib turadigan bir xususiyat o'laroq, ism o'laroq qo'yilmadi. Aqlli, farosatli insonlar farzandlariga kelajakda mana shundoq bo'lib o'ssin, ulg'aysin deya go'zal ismlar qo'yadi. Ilmli inson bo'lsin deya olimjon qo'yadi. Zakovatli inson bo'lsin deya zaki qo'yadi. Turli ma'noda ismlar qo'yadi. Ammo boshqa ba'zi bir insonlar esa farzandiga ismni boshqalardan ajratib tursa bo'ldi, bolamni deya ism qo'yadi. Tezak deb qo'yadi, kesay deb qo'yadi, daraxt deb qo'yadi, chopqir deb qo'yadi, yugurg'o. Ya'ni bu shunchaki u zotni boshqalardan ajralib tursinlar uchungina qo'yilmadi. Chunki u zot Lavhul Mahfuzda bitilgan zot. Payg'ambarlar silsilasi tinimsiz uni zotni zikr qilgan, ummatlarni tinimsiz u zotdan ogohlantirgan, u zotning xushxabar berilgan zot. Qandoq qilib u zotni ismlari shunchaki ism qo'yilsin? U zot har kuni ummatining qalbida, tilida hayolida, zikrida eslanib turadigan zot. Qandoq qilib u zotning ismlari shunchaki bir. Ya'ni Hazrati Muhammad Mustafa alayhi salot va salomning ismlari go'zaldi. Jismlari qadar, suratlari qadar, siyratlari qadar go'zaldi. U zotning ismlarini sabablar olamida Abdul Muttolib qo'ydi deydi ba'zi bir rivoyatlarda, ba'zi bir rivoyatlarda Hazrat Omina qo'yganlar deydi. Ammo ishoning, aslida bu allaqachon Allohning huzurida qo'yilgan bir ismdi. Hasan ibn Sobit radhiyallohu anhu payg'ambarimiz alayhi assalomning shoirlari, shoirlarning buyugi, shoirlarning sardori. Hasan ibn Sobit radhiyallohu anhu payg'ambarimiz alayhi assalomning muborak ismlarini maqtab shunday deydi. U zotning ismlari shunchaki tasodifning mahsuli emas ekanligini. Bu shunchaki bir Omina, shunchaki bir Abdul Muttolib o'zi shunchaki qo'ygan ism emas ekanligini. Balki bu ism Alloh azza va jalla tomonidan tayin qilingan, ta'kidlab qo'yilgan bir ism ekanligini bildirish ma'nosida shunday deydilar. Agarru alayhi linnubuwwati khatamu min Allohi mashhudun yaluhu va yashhadu va damma al-ilahu isman nabiyyi ila ismihi iz qala fil khams al-mu'addin va ashhadu. Nabi alayhi salot va salomning orqa kaftlarida, kuraklarida nubuvat muhri bor ekanligini aytibdilar. U zotning muborak kaftlarida nubuvat muhri bor edi. Alloh u zotni muhrlab, pechatlab, soxta emas bu payg'ambar degandek go'yoki, bu haqiqiysi degandek. Xuddi dunyoda ko'rasiz, insonlar bir narsani oladi, yozadi, chizadi, haqiqiysi bilan soxtasini ajratish uchun oxiriga muhr uriladi. Bu nusxa emas bu, bu asl bu.
undan ko'chirilgan emas bu, soxta emas bu, haqiqiysi bu degan ma'noda. Muhr urilgandek. Bugungi kunda logotiplar qo'yilyapti go'yoki. Haqiqiysi bilan soxtani ajratish uchun. O'sha logotipdan ajratib olinyapti. Alloh subhanahu va taolo deydilar go'yoki Hasan ibn Sobit radhiyallohu anhu payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamga muhr urgandi. Bu haqiqiysi degandek. Ey olam jahon, ey insoniyat, ko'zingizni ochinglar, bu haqiqiysi, haqiqiy payg'ambardir bu. Bu nusxasi emas bu. Bu soxtasi emas bu. Minallohi mashhudu, Alloh taolo tomonidan guvohlik qilinyapti bu o'sha muhr. Mashhud yaluhu va yashhadu, guvohlik beriladi. Va dammal ilah, Alloh taolo, Alloh azza va jalla o'zining ismiga Hazrat Muhammad Mustafoning, nabisining, payg'ambarning ismini qo'shib qo'ydi. Alloh qayerda o'zining ismining eslanishini xohlasa, o'sha joyda o'zining payg'ambarining ham ismini eslanishini xohladi. Jismini qo'ya turing, ismining karomati Hazrat Muhammad Mustafa alayhi salot va salomning ismlarining qadri, qimmati qayerda deb so'ralsa, naqadar qimmati deysa, bu shoir javob beradi. Va dammal ilahu isman nabiy ila ismihi, Alloh o'zining ismiga uning ismini qo'shib qo'ydi. Yonma-yon qildi Alloh azza va jalla. Izqala fil khamsil muaddinu ashhadu, muazzin har qachon ashhadu deya guvohlik beraman deya butun dunyoga, men nafaqat iymon keltiraman balki guvohlik beraman, bilaman va bildiraman sizlarga ham buni der ekan, jar solar ekan, yonida Hazrat Muhammad keladi alayhisolatu vasallam. Allohdan boshqa iloh yo'q deya ashhadu an la ilaha illalloh deya muazzin har qachon 5 vaqt aytar ekan, bor ovozi bilan olam jahonga jar solar ekan, ishoningki Allohning ismining yonida Hazrat Muhammadning ismi keladi alayhisolatu vasallam. Wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu, Alloh o'zining ismidan oldi Muhammadning ismini deyapti shoir. Wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu, o'zining Alloh taolo o'zining ismidan chiqazib oldi Muhammadning ismini. Nima uchun? Li yujillahu, uning ismi ham oliy bo'lsin uchun. Allohning ismiga bog'langanlar, hatto ismiga bo'lsa ham bog'langanlar nomi ulug'lanadi. Fadul arshi mahmudu va huwa va hadha Muhammadu, arshning sohibi mahmuddir Alloh taolo, maqtalgan zotdir, bu esa Muhammaddir. Ya'ni Muhammad, mahmud, hamd so'zidan Alloh taolo janobimizga ism oldi. Arab tilida aytganda o'sha so'zdan Alloh yasadi. Nabiyun atana ba'da ya'sin va fatratin min ar-rusul wal awthan fil ardi tu'badu, deya shoir davom etadi. Ya'ni o'sha zamonni ta'rif tavsif qilib, bizga bir payg'ambar keldi, umidsizlik, payg'ambarlar kelishi to'xtab qolib, uzilish davri, qurg'oqchilik bir davrida. Wal awthan fil ardi tu'badu, yer yuzida faqat odamlar butlarga, sanamlarga sig'inayotgan bir zamonda keldilar. Odamlarda, yer yuzida haqiqiy iloh bo'lishga haqli zot Alloh azza va jallaga ibodat qolmadi. O'sha zamonda hamma joy qurib qaqshab ketganda, tavhid yomg'irlari to'xtab qolgan bir paytda keldilar o'zo deyaptilar. Fa amsa sirojan mustaniran va hadiyan yaluhu kama laha as-saqilul muhannadu, o'zot o'sha qorong'u, zulmat inson o'ngi solni ajrata olmaydigan, qatta chuqur bor, qatta tekis yo'lini bila olmagan, inson o'zining dunyoga kelish hikmatini bilmagan bir zamonda o'zot siroj bo'lib, chiroq bo'lib keldilar. Mustanir, atrofni yorituvchi, butun borliqni yorishtirib yuboradigan chiroq bo'lib, butun hayrat vodiysida qolib ketgan, yo'l topolmayotgan, o'ng solga yurishni bilmayotganlarga to'g'ri yo'lni boshlovchi bo'lib keldilar. Shunda chaqmoq kabi chaqnadilarki, yaluhu kamala hassaqil muhann, xuddi Hind diyoridan keltirilgan qilich qandoq qilib atrofdagilarni ko'zini charxlat, ko'zini qamashtirgandek butun olam jahonni ko'zini qamashtirdilar. Hasan ibn Sobit radhiyallohu anhu. Muhtaram azizlar, payg'ambarimiz alayhi salot va salomning ismlari kecha yoki bugun yoki muayyan bir insonlar tarafidangina topilgan, o'ylab topilgan, ijod qilingan yoki orzu havas asnosida qo'yilgan ism emas ekanligini biz eslab o'tdik. Payg'ambarimiz alayhi salot va salomning ismlari go'zal bo'lishining yonida ayni vaqtda bir necha ismlari bor edi. Ismlari bisyor edi, xuddi fazilatlaridek. Ismlari bisyor edi, xuddi go'zalliklaridek, go'zal nuqtalari ko'p bo'lganidek. Payg'ambarimiz alayhi salot va salomning ismlari bisyor edi, xuddi darajalarining maqomi qanchalik yuqori bo'lganidek.
Alloh subhanahu va taoloning go'zal ismlari ko'p bo'lganidek, payg'ambarimiz alayhi sirot va salomning ham go'zal ismlari ko'p edi. Bir kishining ismi qanchalik ko'p bo'lsa, uning shunchalik fazilatli ekanligini ifodalaydi. Bir kishining ismlari qanchalik ko'p bo'lsa, uning qadrining baland ekanligini ifodalaydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ham ismlari ko'p edi, chunki u zotning maqomlari oliy edi, Rabbining huzurida. Albatta insonlar huzurida ham. U zotning muborak ismlari har biri alohida alohida fazilatlarini esga oldirardi bizga. Payg'ambarimiz alayhi sirot va salomning ismlari shunchaki boshqa payg'ambarlardan ajratib turadigan ism emas, balki ayni vaqtda ham ism, ham sifat. Ham ism, ham fazilat. Ham ism, ham u zotning maqomlarini bizga bildiradigan bir dalolat ekanligini biz yaxshi bilamiz. Payg'ambarimiz alayhi sirot va salomning sifatlari, ismlari ko'p edi. Ya'ni ism, ba'zi ismlari Alloh subhanahu va taoloning muborak ismiga izofa qilib, qo'shimcha qilib esga olindi. Abdulloh Allohning bandasi. Payg'ambarimiz alayhi sirot va salom Allohning bandasi bo'lmasalar, bandasi bo'lishdek sharafga haqli bo'lmasalar, unda yer yuzida biron bir banda bunga haqli emasdir. Alloh subhanahu va taoloning muborak muqaddas ismiga izofa qilib payg'ambarimiz alayhi sirot va salomga nisbat beriladigan ismlar ham bor edi. Payg'ambarimiz alayhi sirot va salomning ismlari Alloh subhanahu va taologa nisbat berilishining o'zi bu Alloh subhanahu va taolo tarafidan mahbub banda ekanligini ifodalardi. Turli millatlarda, jumladan arablarda ham bir narsaning yoki bir kishining ismi qanchalik ko'p bo'lsa, uning qadrini baland bo'lishiga dalolat qiladi deb aytib o'tdik. Masalan, arablarda sher Asadning 500 ga yaqin nomi bor edi. Qilichni 1000 ga yaqin nomi bor deydi ulamolar. Nima uchun? Chunki insonlar hayotida qilich, ayniqsa jang va jadal bilan kun kechiradigan xalqlar orasida qilich juda ham qadrli bir narsa bo'lganligi uchun qilichni maqtab, qilichni uni ko'klarga ko'tarib, unga 1000 ga yaqin nom qo'yishgan edi. Sher ham o'rmon hayvonlari orasida eng qiroli, eng kuchlisi, eng zabardasti bo'lganligi uchun ham sherni ham arablar 500 ga yaqin nom bilan nomlashardi. Buning o'zi ham shunga dalolat qiladiki, payg'ambarimiz alayhi sirot va salomning ismlarining bunchalik ko'p bo'lishi maqomlarini, u zotning fazilatlarini yuksak, baland ekanligi dalolat qiladi. Ulamolar payg'ambarimiz alayhi sirot va salomning ismlarining soni haqida turlicha raqamlarni bizga yetkazganlar. Ba'zilar 5, ba'zilar 20, ba'zilar 40, hatto ba'zi ulamolar 1000 ga yaqin ismi bor deb aytganlar. Alloh subhanahu va taoloning 1000 ga yaqin ismi bor. Xuddi shu kabi Nabi sallallohu alayhi vasallamning ham 1000 ga yaqin ismlari bor degan ulamolar bor. Xuddi shu kabi payg'ambarimiz alayhi sirot va salomning ismlarining o'zi ham mu'min musulmon kishi uchun muhim bo'lganligidan ismlari orqali ham u zotni tanish, u zot bilan yaqindan tanishish, yaqindan tanishib borgani sayin inson u zotga muhabbat qo'yishi, u zotga ko'ngil qo'yishi qanchalik muhim bo'lganligi uchun ham qadim zamonlardan boshlab sahoba ikromlar radhiyallohu anhum ajma'in zamonlardan boshlab musulmon ulamolar, bu ummatning yetuk zotlari, ulamolari payg'ambarimiz alayhi sirot va salom haqlarida kitoblar bitganlar. Payg'ambarimiz alayhi sirot va salomning ismlarini alohida yig'ib jamlab kitob qilganlar. Ba'zilarida shamoil kitoblarida alohida bir boblarni ismlariga atab tayin qilgan bo'lsalar, ba'zan esa alohida alohida mujallad mujallad kitoblar bitganlar. Ba'zi bir kitoblarda esa ba'zi bir mualliflar rahimahumulloh ular payg'ambarimiz alayhi sirot va salomning muborak ismlarini xuddi Alloh subhanahu va taoloning ismlarini sharhlagandek sharhlaganlar. Payg'ambarimiz alayhi sirot va salomning ismlari shunchaki bir ism emas ekanligini bildirish maqsadida ismlaridan ham bizga katta-katta bir ma'nolar bizga ifodalanishini bilganliklari uchun ham ular payg'ambarimiz alayhi sirot va salomning ismlarini sharhlab kitoblar bitganlar. Alloma Ibnul Qayyim rahimahulloh payg'ambarimiz alayhi sirot va salomning ismlarini ikkiga bo'lganlar. Birinchisi, payg'ambarimiz alayhi sirot va salomning o'zlarigagina xos bo'lgan ismlari bor. Bu degani boshqa payg'ambarlardan ajratib turadigan ismlaridir. Ayni vaqtda sifat, lekin ayni vaqtda u zotning boshqa payg'ambarlardan ajratib turadigan sifat ekanligini, alohida o'zlariga xos bir ism ekanligini aytib o'tganlar. Bunga misol olarak
Muhammad, Ahmad, Al-Hashir, Al-Muqaffa, Nabiyul Malhama kabi ismlarni keltirganlar. Chunki bu ismlar Muhammad, Ahmad, Hashir kabi ismlar boshqa payg'ambarlarga ishlatilmaydigan ismdir. Boshqa payg'ambarlardan payg'ambarimiz alayhi salot va salomni ajratib turadigan ismlardan biridir. Ikkinchi turdagi ismlar esa bular payg'ambarimiz alayhi salot va salomga ism olarak berilishining yonida boshqa payg'ambarlarga ham nisbatan bu ism ishlatilgan. Faqat payg'ambarimiz alayhi salot va salom bilan boshqa payg'ambarlarga ham ayni bu narsa ism olarak ishlatilgan, qo'llanilgan bo'lsa ham, lekin payg'ambarimiz alayhi salot va salomdagi ko'rinishi u zotdagi versiyasi yoki ko'rinishi mukammalroq edi boshqa payg'ambardagilarga qaraganda. Xuddi boshqa payg'ambarlar ham Allohning rasuli deb nomlanganlar. Lekin payg'ambarimiz alayhi salot va salomning payg'ambarliklari mukammal edi. Boshqa payg'ambarlar ham nabiy deb nomlangan. Lekin Rasul akram alayhi salot va salomning nabiyliklari mukammal. Boshqa payg'ambarlar ham Allohning abdi, bandasi degan unvon bilan tanilgan. Payg'ambarimiz alayhi salot va salom ham abduhu va rasuluhu olarak Allohning bandasi. Subhanallazi asra bi abdihi deya. Ya'ni o'zining bandasini tunning bir qismida sayr qildirgan Alloh aybi nuqsondan pokdir derken Alloh taolo Hazrat Muhammad Mustafa alayhi salot va salomning o'zining quli, suyukli quli, mahbub quli deya Alloh taolo bildirmi, ya'ni bizga eslatyotibdi. Demak, boshqa payg'ambarlar ham Allohning quli bo'lganlar, faqat payg'ambarimiz alayhi salot va salomgina Allohning qullari bo'lmaganlar. Ammo payg'ambarimiz alayhi salot va salomning qulliklari bu yanada mukammal, yanada demak, to'laqonli bir qullik edi. Boshqa payg'ambarlar ham shohid hisoblanadilar. Ularning ham ismlaridan biri shohiddir. Ya'ni ummatlariga guvohlik beradilar. Ammo payg'ambarimiz alayhi salot va salomning guvohliklari esa ash-shohid ismlari esa bu butun insoniyat uchun o'tadigan guvohlikdir. Boshqa payg'ambarlar ham o'z payg'ambarlar qavmlariga kelgan paytlarda mubashshir ismi bilan kelganlar. Ya'ni xushxabar keltiruvchi. Ammo payg'ambarimiz alayhi salot va salom keltirgan xushxabar orasida boshqa payg'ambarlarning alayhi salot va salom keltirgan xushxabarlari oddiy xabardek bo'lib qoladi. Payg'ambarimiz alayhi salot va salomni nabiyur rahmat deymiz. Rahmat payg'ambari deymiz. Albatta, boshqa payg'ambarlarning ham kelishlari o'z qavmlariga nisbatan rahmat edi. Lekin ularning kelishlari faqat o'z qavmlariga nisbatangina rahmat sanaladigan bo'lsa, payg'ambarimiz alayhi salot va salomning rahmatliklari shomil va komil edi. Butun borliqni o'z ichiga oladigan, borliqni, insonlarni, mu'min musulmondan tashqari, musulmonlargina emas, ulardan boshqalarni ham butun borliqni o'z ichiga olgan rahmat ekanligini ifodalardi. Boshqa payg'ambarlar ham tavba payg'ambari edilar. Ular ham qavmlarini tavba qilishga chaqirardilar, chorlardilar. Ammo payg'ambarimiz alayhi salot va salomning tavba payg'ambar ekanliklari yanada mukammalroq, yanada o'zgacharoq edi. Chunki boshqa Hazrat Musa alayhisalom misolida ko'radigan bo'lsak, u zot qavmlarni tavba qilishga buyurardilar. Fatubu ila bariikum Qur'oni Karim ifodasi bilan aytganda, Bani Isroilga kelib, ular gunoh qilib qo'ygan paytlarida, yaratuvchi zotlaringizga tavba qilinglar, deya tavbaga ularni chorlardilar. Lekin ulardagi tavbaning ko'rinishi, ulardagi tavba qilishining yo'li mashaqqatli, qiyin, ancha-muncha inson sabr qila olmaydigan tavba yo'li edi. Ammo Hazrat Muhammad Mustafa alayhi salot va salomning tavba payg'ambar ekanliklari esa butun insoniyat qilsa bo'ladigan, qo'lidan keladigan qulay, tavbaning eng qulay, eng go'zal va eng mukammal ko'rinishini keltirdilar u zot. Inson chin dildan tavba qilsa, o'sha gunohlaridan tiyilsa, qaytadan bu gunohni qilmaslikka ahd va paymon qilsa, Alloh azza va jalla bu bandasining inshaalloh tavbasini qabul qilishini payg'ambarimiz Hazrat Muhammad Mustafa alayhi salot va salom bildirgandilar. Ba'zi bir ulamolar dedik, payg'ambarimiz alayhi salot va salomning ismlarini 200 dan oshiq deb sanaganlar dedik. Ba'zilar 1000 dedik. Masalan, As-Sodiq, to'g'ri so'z payg'ambar. Val-Masduq, to'g'ri so'z ekanligi tasdiqlangan payg'ambar. Ar-Rauf, mehribon payg'ambar. Ar-Rahim, marhamatli payg'ambar. Shu kabi juda ko'p ismlari bor. Imom Navaviy rahmatullohi alayh, Imom Navaviy rahimahulloh, Abu Bakr ibn al-Arabiy muhaddis, ya'ni hofiz qodi Abu Bakr ibn al-Arabiy rahimahullohning Imom Termiziyning sunanlariga bitgan sharhida keltirgan so'zni aytadilar. Ba'zi sufiylar lillahi ta'ala alfu ismin, Alloh taoloning ming ism, mingta ismi bor. Valinnabiy sallallohu alayhi va sallam alfu ism, Nabiy sallallohu alayhi vasallamning ham mingta ismi bor degan so'zlarni keltirganlar. Ammo payg'ambar Alloh subhanahu va taoloning ismlariga kelsak, fa hada adadun sagirun,
u yerda Alloh taoloning ismlarining adadi kichkinadir. Nabi sallallohu alayhi vasallamning ismlariga kelsak esa falam uhsiha illa min jihatil wurudiz zohir. Men uni sanab nihoyasiga yeta olmadim. Men Nabi sallallohu alayhi vasallamning ismlarini sanab nihoyasiga yeta olmadim degan so'zni aytibdilar. Biz yuqorida aytib o'tganimizdek. Ya'ni biron bir zot payg'ambarimiz alayhi salot va salomning fazilatlarini sanab tugata olmaydi. Chunki Alloh azza va jalla buyuk degan, ulug' degan narsani qanday qilib inson sanab nihoyasiga yeta olsin? Faqat deydilar Imom Navaviy rahmatullohi alayhi o'sha Aridatul Ahvadi kitobdan iqtibos keltirib, men deydilar faqat 65-tasini, 64-tasinigina keltirdim kitobda deya, har birini alohida-alohida sharhlab, tushuntirib o'tganlar. Imom Tibbiy esa Imom Tibbiydek mashhur hadis shorihi bo'lgan zot ham o'zlarining Al-Kashif kitoblarida payg'ambarimiz alayhi salot va salomning keltirgan shariatlarini boshqa-boshqalarini bayon qilish kabi u zotning ismlarini ham alohida bir e'tibor bilan bizga bildirib, tushuntirib o'tganlar. Unda quyidagi ismlarni keltirganlar: Muhammad, Ahmad, Mahmud, Mahi, Hashir, Aqib, Muqaffa, Nabiyur Rahma, Nabiyul Malahim, Ash-Shahid, Al-Mubashshir, An-Nadhir, Ad-Dahuk, Al-Mutawakkil, Al-Fatih, Al-Amin, Al-Mustafa va hokazo bu kabi ismlarni keltirganlar. Payg'ambarimiz alayhi salot va salomning boshqacha bir ibora bilan aytganda son-sanoqsiz ismlari mavjud bo'lsa ham, lekin o'zlari aniq, tiniq keltirganlari quyidagilardir. Imom Buxoriy va Imom Muslim rahimahumullohlar Jubayr ibn Mut'im radhiyallohu anhu dan rivoyat qilib keltirgan hadis sharifda shunday deydilar: "Samma lana Rasulullah sallallohu alayhi va sallam nafsuhu asma". Nabi sallallohu alayhi va sallam o'zlariga nisbatan quyidagi ismlarni ishlatdilar. Quyidagi nomni berdilar. Dedilarki: "Ana Muhammad, man Muhammadman. Wa ana Ahmad, man Ahmadman. Wa ana al-Mahi alladhi yamhu Allahu bi al-kufr". Kufrni uning vositasida mahv qilib, yo'qqa chiqazadigan, o'chirib tashlaydigan, o'chirg'uch bo'lgan Mahiman. "Wa ana al-Hashir alladhi yuhsharu an-nasu ala qadamayya, yuhsharu an-nasu ala qadamayya". Man Hashirman, odamlarni yig'ib jamlovchi. Ya'ni qiyomat kunida insonlar mening oyoqlarim ostida jamlanadilar. "Wa ana al-aqib alladhi laysa ba'di nabiy va man eng so'ngisiman, mendan keyin boshqa payg'ambar kelmaydi" deya payg'ambarimiz alayhi salot va salomning o'zlarining bir necha ismlarini mazkur hadis sharifda bizga yetkazganlar. Bu ismlar orasida Muhammad ismi eng mashhuridir muhtaramizlar. Muhammad ismi eng mashhuridir. Yuqorida aytib o'tganimizdek, u zotning bu ismi sifatlaridan olingandir. Ya'ni u zot Muhammaddurlar. Eng mashhur ismlari Muhammad. Alloh taolo Qur'on Karimda 4 o'rinda payg'ambarimiz alayhi salot va salomning ismlarini aytib bizga tanishtiradi. Muhammad deydi Alloh taolo. Bir o'rinda Ahmad ismi bilan Alloh taolo tanishtiradi. Muhammad ismi. Ibn al-Qayyim aytganlaridek, Muhammad ismi bu eng mashhuridir. Payg'ambarimiz alayhi salot va salomning Muhammad ismlari Rasul akram alayhi salot va salomning quyidagi sifatlarini jamlaganligi uchundir. Quyidagi sifatlarining egasi bo'lganliklari uchun u zotning ismlari Muhammad bo'lgan deydilar. Birinchisi, Muhammad ismi maqtov so'zidan olingan, hamd so'zidan olingan. Zero payg'ambarimiz alayhi salot va salom Allohning huzurida maqtalgan Mahmuddirlar. Maloikalar nazdida maqtalgan Mahmuddirlar. Alloh Qur'on Karimda aytgandek, "Inna Alloha va malaikatahu yusalluna alan-nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima". Dar haqiqat deydi Alloh. Alloh uning malaikalari "Inna Alloha malaikatahu yusalluna alan-nabi", nabiyga salovat aytadilar. Nabiyni ulug'laydilar ular. Demak, malaikalar olamida ham o'zot salovatga loyiqdirlar. Malaikalar ham o'zotni salovat bilan eslaydilar. Malakut olami, ulviy olam ham o'zotga salovat aytadi. Alloh oyatining so'ngida "Ey sufli olam vakillari, ey yerda yurganlar, malaikalar salovat aytgandan keyin sizlar nega aytmaysizlar? Sizlar ham aytinglar" degan ma'noda. "Sizlar ham malaikalar bilan birga jo'r bo'linglar" degandek. Malaikalarga jo'r bo'linglar degandek go'yoki Alloh azza va jalla biz mu'minlarni, musulmonlarni ham payg'ambarimiz alayhi salot va salomga salovat aytishga buyuradi. Demak, payg'ambarimiz alayhi salot va salomning Muhammad bo'lishliklarining sababi deydi, chunki u zotda quyidagi sifatlar bor. U zot maqtalgan zot.
Allohning huzurida maqtalgan zot. Payg'ambar birodarlarining tilidan maqtalgan zot. Hazrat Musa tilidan maqtalgan, Hazrat Iso tilidan maqtalgan, Hazrat Odam tilidan maqtalgan, Hazrat Yusuf, Yunus, Ilyos alayhimus salatu vassalam. Payg'ambar birodarlari tarafidan maqtalgan zot. Yer yuzidagi hatto kofir bo'lsa ham, ammo insofi bo'lsa agar ular tarafidan ham maqtalgan zot. Sifatlariga keladigan bo'lsak, u zotdagi ya'ni Muhammad degani bir ismning kamolini ifodalaydi. Ya'ni kim Muhammad ya'ni sifatiga ega bo'lish bo'lmoqchi bo'lsa, u mukammal bo'lishi kerak. Biron bir ayb unda bo'lmasligi kerak. U hamma taraflar maqtalgan bo'lishi kerak. Payg'ambarimiz alayhissalom Muhammaddirlar. Ya'ni qay jihatdan Muhammad? Ya'ni Mahmud emas, Mahmuddan ko'ra ko'proq Muhammad. Chunki hamma taraflar maqtalgan zot. Axloqlari maqtalgan, yurishlari maqtalgan, turishlari maqtalgan, ibodatlari maqtalgan, uxlashlari maqtalgan, yurishlari maqtalgan, yig'lashlari maqtalgan, ya'ni har taraflari maqtalgan. U zotni maqtalmaydigan biron jihati yo'q. Masalan aytasizki, savol berasiz. Dunyodagi eng aqlli odam, maqtaymiz uni kim? Muhammad. Dunyodagi eng adolatli zot Muhammad. Bu jihatdan ham maqtalayapti. Dunyodagi sayyidu shuhada, shahidlarning eng sayyidi kim? Muhammad. Sayyidu soimin, ro'zadorlarning sayyidi Muhammad. Ya'ni hamma jihatdan deyarli. Hayo borasida eng hayoli Hazrat Muhammad, sayyidina Muhammad. U maqtalgan Muhammad, Muhammad. Ya'ni Muhammad ketma-ket maqtalgan degani. Tinimsiz maqtalgan degan ma'nolarni ifodalaydi. Yerda ham maqtalgan, ko'kda ham maqtalgan. Har zamonda maqtalgan. Agar siz faraz qiling, bugun 24 soat ichida yer yuzida qatta masalan azon aytilayotgan bo'lsa, azon aytilmayotgan yer yuzida biron bir soniya yo'q bo'ladigan bo'lsa, ketma-ket. Daqiqa-daqiqa. Payg'ambarimiz alayhi sallot va sallam maqtalmayotgan biron bir soniya yo'qdir yer yuzida. Payg'ambarimiz alayhi sallot va sallam sifatlari uchun maqtalgan zot. Payg'ambarimiz alayhi sallot va sallam ayni vaqtda maqtovchi ham edilar. Ham maqtalgan, ham maqtovchi. Hatto ulamolar aytadilarki, payg'ambarimiz alayhi sallot va sallam maqtovchi bo'lganliklari uchun ham maqtalganlar. Alloh taologa eng go'zal, eng mukammal hamd aytadigan zot u zot bo'lganlar. Alloh taolo yaratgan mavjudotlar orasida, butun borliq orasida Alloh subhanahu va taologa eng go'zal, eng mukammal, eng chiroyli hamdni aytgan zot Ahmadu Muhammad alayhissalom bo'ladi. Kim Alloh taoloni ko'p maqtasa, u shunchalik Muhammad bo'ladi. Muhammadlar orasida eng haqiqiysi Hazrat Muhammaddir alayhissalom. U zot shunchalik ko'p Alloh taoloni maqtaganlarki, O'zot Muhammaddir dedik, Ahmaddir dedik. O'zotning ummatlari ham hattoki hamd aytuvchi ummatlar deb ta'riflandi ilohiy boshqa kitoblarda. Ahli kitobning kitoblarida Hazrat Muhammad Mustafa alayhi salatu vasallamning ismlari Muhammad deb keltirilarkan, ummatlarning ham sifatlaridan biri Hammod deb keltirildi. Hamd aytuvchilardirlar. Payg'ambarlari Muhammad, chunki Allohga tinimsiz hamd aytadi, ummatlari ham payg'ambarlarning ortidan izmiz ketib hamd aytadilar Allohga. Ular o'zlarining ayblarini Allohga ag'daradigan, Allohga hech shukr aytmaydigan, Alloh taologa hamd aytmaydigan bu ko'rinmay bo'lmaydilar ular. Ular hamd aytadigan bo'ladilar ular. Ular musibatda yu xursandchilikda doimo birdek hamd aytadigan zotlar bo'ladilar ular. Payg'ambarimiz alayhi sallot va sallamning ismlari Muhammaddir dedik, chunki u zotning va ummatlarining namozlari alhamdu bilan boshlanadi. Hamd bilan boshlanadi. Payg'ambarimiz alayhi sallot va sallamning va ummatlarining xutbalari ham hamd bilan boshlanadi. Har qachon bir xutba boshlamoqchi bo'lsak, birinchi alhamdulillah deb boshlaymiz. Kitob qaysi bir kitob boshlamoqchi bo'lsak, alhamdu bilan boshlaymiz. Alhamdulillah bilan boshlaymiz. Shuningdek, Alloh taoloning huzurida ham Lavhul Mahfuzda ham u zotning keltirgan kitoblari mushaf alhamdu bilan boshlangan. Qur'oni Karim birinchi mushafni ochadigan bo'lsak, alhamdulillahi robbil alamin bilan boshlangan. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam tinimsiz Allohga hamd aytib yashaganliklari uchun ham qiyomat kunida ham qo'llaridagi boshqalardan u zotni ajratib turadigan bayroqlar hamd bayrog'i bo'ladi. Bayroq nima uchun kerak? Bayroq odatda muayyan bir qabila yoki davlat yoki boshqani boshqalardan o'zgalardan ajratib turishi uchun kerak bo'ladigan bir alomat, simvol hukmini o'taydi. Payg'ambarimiz alayhi sallot va sallamning qiyomat kunida qo'llari ko'tarib oladigan bayroqlarning nomi hamd bayrog'i bo'ladi. Bu degani boshqa ummatlardek, boshqa ayrim ummatlardek Rabbiga noshukurlik qiladigan ummat bo'lmaydi bu ummat. Hazrat Muhammad Mustafa alayhi sallot va sallam, ya'ni yalov bardor Muhammad qo'lidagi bayroq
hamd bayrog'i bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhi salot va salom Allohga shu qadar ko'p hamd aytganliklardan Muhammad bo'ldi dedik. Shu qadar ko'p hamd aytdilarki, bu dunyoda ham eng og'ir kunlarda ham Allohga hamd aytdilar. Insonlar ancha munchasi norozi bo'lib sochini bittalab yuladigan, Allohga nisbatan shakkoklikka borishi mumkin bo'lgan nuqtalarda ham hamd aytdilar. Shakkoklik u yoqda tursin, Allohga yanada hamd aytdilar. Hamni ziyoda qilsalar qildilarki nuqsonga uchratmadilar. Hatto payg'ambarimiz alayhissalom qiyomat kunida ham hamdni kanda qilmaydilar. Qiyomat kunida ham taklif Alloh taolo vazifalarni tugatgandan keyin ham bandalarga vazifa qilib bergan vazifalar bu dunyoda tugagandan keyin ham payg'ambarimiz alayhissalom qiyomat kunida ham Alloh taologa hamd aytadilar. Hadis shariflarda kelgan. Payg'ambarimiz alayhissalom qiyomatning og'ir dahshatli kunida insonlar hammasi Alloh taoloning huzuriga shafoatchi qidirib, biz bilan Allohning o'rtasiga odam bormikan o'rtaga tushadigan, Alloh uning so'zini hurmat qilib e'tiborga oladigan birisi bormikan deya odam qidirib yurgan paytlarida va nihoyat Odam alayhissalom falon eng so'ngida Hazrati Muhammad Mustafa alayhissalot va salomning huzurlari kelgan paytlarida janobimiz Hazrati Muhammad alayhissalot va salom yana odatlaridagidek bu dunyodagi holatlari kabi tinimsiz Allohga hamd ila boshlarini sajdaga qo'yganlaridek yana sajdaga boshlarini qo'yadilar. Sajdaga boshlarini qo'yib Alloh taologa misli ko'rilmagan darajada hamd aytadilar. Hamd aytib Allohdan keyin shafoat so'raydilar. Undan keyin Alloh taolo Hazrati Muhammad alayhissalot va salomga shafoat qilish iznini beradi. Payg'ambarimiz alayhissalot va salom Muhammaddirlar dedik. Chunki o'zot maqomi mahmud egasidirlar. Maqtalgan maqom bor. Barcha payg'ambarlar orzu qiladigan, barcha payg'ambarlar havas qiladigan, o'sha maqomga erishsam deya havas qiladigan bir maqom bor. Maqtalgan bir o'rin. Maqtov saltanati, maqtovlardan bo'lgan taxt go'yoki maqomi mahmud. Ya'ni maqtalgan maqom deyiladi. Xuddi agar farazan taxt deb aytsangiz, maqtalgan taxt. Xuddi bu dunyoda masalan aytadiku ba'zan maqtov yorlig'i deydi. U kunda faqat bu dunyodagi maqtovlardan farqli o'laroq u kundagi maqtovni Alloh o'zi maqtaydi. Butun borliqni, butun bashariyatni yig'ib hammasining oldida e'lon qiladi. Ko'ringlar, bu meni maqtalgan bandamdir degandek. Bu maqomga kim haqli? Bu maqomga haqli Hazrat Muhammaddir Mustafa alayhisolatu vasallam. Chunki maloyikalar bu dunyoda guvohlik bergan. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamni Toifdan toshboron qilinib, qonlarga belanib qaytayotgan paytlarida ham ummatlarga, insoniyatga marhamatni xohlab turganlarni ko'rib maloyikalar ham tan bergan. Barchalari tan bergan. Demak, bu o'ringa haqli zot, maqomi mahmud oyigasi bo'lgan zot Hazrat Muhammad Mustafa alayhissalotu vasallamdir. Barcha jihatdan Alloh subhanahu va taolo Isro surasida payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamni merojga hayotlik chog'larida yo'q, hali tiriklik paytlarida yo'q, merojga olib chiqib Alloh taolo ko'tarib Baytul Maqdisni sayr qildirib, jannat jahannamni kezdirib, insoniyatga xabarini ko'rgan, bilgan inson sifatida yetkazishlari uchun sayr qildirganligini bayon qiluvchi surai karimada Alloh taolo shunday deydi. Nima deydi? Va minal layl fatahajjat bihi nafilatan lak. Yo Rasululloh, siz tundan bir qismda tahajjud qiling. Tahajjud namozi qiling. Tunda bedor bo'lib namoz o'qing deydi Alloh taolo. Nafilatan lak. Bu narsa siz uchun nafiladir, qo'shimchadir. Asa an yab'ataka rabbuka maqoman mahmuda. Shoyat Alloh taolo sizga maqtalgan maqomni Rabbingiz sizga ato qilsa. Demak, maqtalgan o'rin tunda turib namoz o'qish bilan bo'lar ekan. Payg'ambarimiz alayhissalom esa tunda turib namoz o'qirdi. Alloh buni buyuryapti. Va payg'ambarimiz alayhissalomga ham o'sha og'ir musibatli Toif kunlarida, hali Hazrat Hadicha validamiz vafot qilgan kunlari, uylarida ham musibat, ko'chada ham musibat, tashqarida Abu Talib vafot qilgan kunlarida ham u zotga tasalli berib, Alloh taolo o'zi u zotning ko'nglini ko'targan voqea Isro va Miroj voqeasi bo'ladigan bo'lsa, bu ham tunda bo'ldi. Bu bejiz emasdir. Chunki ko'pincha yorug'liklar tunda keladi. Ko'pincha xushxabarlar musibat cho'qqiga chiqqan bir paytda keladi. Payg'ambarimiz alayhissalot va salom ham tunlari turib, qorong'u zulmatlarda tahajjud o'qishga buyurildilarki, Alloh azza va jalla u zotga maqtalgan maqomni, mahmud maqomni berdi. Tabiiyki, mahmud maqomining sohibi Hazrat Muhammad Ahmad alayhissalotu vasallam bo'lishlari kerak edi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning mahmudu, hamidu, Muhammad ikkaliklari ma'lum. Ham hamid Allohga hamd aytuvchi, ham Muhammad ham qirralari, fazilatlarining ko'pligi jihatidan
maqtalgan zot. Ayni vaqtda Ahmaddir dedik. O'sha maqtovlarni endi sifat jihatidan eng ko'piga loyiq zot. Alloh azza va jallaga ham eng ko'p, eng sifatli maqtovni aytgan zot. Maqtalganlar orasida ham eng ko'p va eng sifatli maqtovga sazovor zot Hazrati Muhammad alayhisolatu vasallam bo'ladi. Biz yuqorida aytib o'tganimizdek, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning ismlari Qur'on Karimda 4 o'rinda kelgan. Bir o'rinda Ahmad ismi bilan kelgan dedik. Bu ham bo'lsa, Hazrati Isa alayhisolam tillaridan keladi. Alloh subhanahu va taolo Injilda u zot janobimiz alayhisolatu vasallamning muborak ismlari kelganligini, u zotning sifatlari ham emas, hattoki ismlari ham kelganligini, ismlari ayni vaqtda sifat darajasida ma'lum va mashhur bo'lib kelganligini Alloh taolo bildiradi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam yerda Muhammad edilar. Malakut olamida, ruhoniyat olamida esa Ahmad edilar deydi ulamolar. Iso alayhisalom ham ko'proq malakut olamini tamsil qilganliklaridan, ruhoniy olamni tamsil qilganliklaridan deylik. Malakut emas, ruhoniy olamni tamsil qilganliklaridan u zot qavmlariga bashorat berayotgan paytlarida kelajakda keladigan haqiqiy najotkor, haqiqiy xaloskor, haqiqiy insoniyatni xalos qiluvchi zot. Moddiy, ma'naviy, iqtisodiy, siyosiy, boshqa har taraflama barcha muammolarga nuqta qo'yadigan, hamma muammolarning yechimini xuddi xamirdan qil sug'urgandek oson hal qiladigan Hazrati Muhammad Mustafa alayhisalom kelishlarini bashoratini berarkan, bu o'rinda Alloh taolo, ya'ni bayon qilishicha Iso alayhisalom Ahmad deya payg'ambarimiz alayhisalom bashorat beradilar. Oyatda Sof surasining 6-oyatida Ya bani Isroil inni rasulullohi ilaykum jami'a. Inni rasulullohi ilaykum. Ey Isroil bolalari. Men sizlarga yuborilgan Allohning rasuliman. Men Alloh taoloning sizlarga yuborilgan rasulman dedi. Musaddiqan lima bayna yadayya minat tawra. Men o'zimdan oldin kelgan Tavrotni tasdiqlovchi o'laroq keldim. Musaddiq tasdiqlovchi o'laroq keldim deydilar Hazrati Iso alayhisalom. Va mubashshiron va o'zimdan keyin keladigan bir payg'ambarning bashorat beruvchisiman. Va mubashshiron bi rasulin ya'ti min ba'di. Mandan keyin keladigan bir payg'ambarning bashorat beruvchisiman. Ya'ni payg'ambarlar Alloh subhanahu va taoloning rahmatini ifodalaydigan zotlar bo'lganligidan ham payg'ambarlar bir-birlarini hech qachon hasad qilmaganlar. Bir-birlarini chiroyli yodi jamil ila eslayaptilar. Hatto payg'ambarimiz alayhisolamni aytibdilar, mendan keyin bir payg'ambar keladi. Ismuhu Ahmad. Uning ismi Ahmad bo'ladi deydi. Ya'ni u payg'ambar alayhisolamning ismlariki, u tinimsiz Alloh taolani maqtaydigan zot bo'ladi. Tavrotda payg'ambarimiz alayhisolamning ismlari qandoq kelganligi haqida tortishuv bor. Ba'zi bir ulamolar payg'ambarimiz alayhisolamning ismlari Tavrotda Muhammad kelgan desalar, ba'zi bir olimlar Ahmad kelgan deb aytadilar. Imom Suhayli, Qodi Ayyos kabi zotlar Payg'ambarimiz alayhissalot va salomning ismlari Muhammad bo'lishdan oldin Ahmad edi. Ya'ni ruhoniyat olamida Ahmad edi deydilar. Ruhoniyat olamida Ahmad edilar. Biz nima deymiz? Iso alayhissalomni Iso ruhulloh deymiz. Chunki Iso alayhissalom ko'pincha modda parastlikka qarshi kurashganliklari ma'lum. Iso alayhissalom qavm nuqul modda parast bo'lib, hamma mol dunyoga rujuv qo'ygan bir paytlarda payg'ambar bo'lib keldilar. Insonlarni faqat modda parast bo'lib ketmaslikka buyurdilar. Insonlarni ruh olam ham bor ekanligiga, hadib tanani semirtirib boqavermasdan, ruhning ham ozuqasini beringlar degan ma'noda Alloh taolo tomonidan payg'ambar qilib yuborildilar. Hamma narsani sabablarga bog'lab, sabablarni iloh qilib olmanglar deb kelgan payg'ambar edi Hazrat Iso alayhisalom. Chunki odamlar Allohga ehtiyoj yo'q. Suv bo'lsa, non bo'lsa odam yashuradi degandek go'yoki. Non bor, suv bormi? Bo'ldi, odam yashuvaradi dedi. Odam o'lmaydi, non bilan suv bo'lsa degandek. Hamma narsani moddalarga bog'lab qo'ygan bir jamiyatda Iso alayhisalom jamiyat orasidan payg'ambar bo'lib keldilar. Alloh taolo tomonidan keldilar payg'ambar bo'lib. Nega? Chunki hamma narsani sabablarga bog'lab, sabablarni iloh qilib olmanglar. Sabablar bu iloh emas. Sabablar bu Alloh taolo tomonidan qo'yilgan shunchaki bir vosita xolos. Aslida Alloh xohlasa ularsiz ham bo'ladi, Alloh xohlasa bular bo'lsa ham bo'lmaydi, bo'lmaydigan narsa. Demoqchi edi go'yoki. Shuning uchun ham diqqat qilsangiz, Iso alayhisalom hatto o'zlari bu gapni nafaqat tillarida aytdilar. Hatto o'zlarining dunyoga kelishlari ham odamlar o'rganib qolgan edi. Ha, erkak bilan ayol birga bo'lsa bola tug'ilaveradi. Xudoning xohish keragi yo'q.
erkak bilan xotin bo'ldim, dunyo kelaveradi deb boradigan tushunchada edi. Buning aksi. Erkak yoki xotin bo'lmasa bola bo'lmaydi. Chunki Xudoning xohishining qizig'i yo'q. Erkak yoki xotin bo'lmasa bola bo'lmaydi. Bo'lsa illa bola bo'laveradi. Xuddi sabab musabbab kabi qabul qilishgan edi. Ya'ni boshqacha qilib aytganda, hozirgi zamon odamlarida masalan puling bor, hayot zafaravon. Puling yo'q, hayot yo'q deganga o'xshash. Hamma narsani xud ya'ni Alloh xohlamasa bo'lmaydi. Alloh xohlasa bo'ladi deish kerak aslida. Ammo inson pul xohlasa bo'ladi, pul xohlamasa bo'lmaydi. Odamlar shu darajaga yetdiki, insonni ha, er-xotin bo'lsa bola bo'ladi, bo'lmasa bo'lmaydi. Allohning keragi yo'q deydigan darajaga yetganda Alloh taolo Iso alayhisolamni o'zlarini hattoki shunaqa yaratib qo'ydilarki, o'sha botil tushunchaning kufr tushunchani qo'porib tashladi Alloh taolo. Tegidan qo'pardi ildizidan. Nima dedi? Mana suyukli payg'ambarim hattoki otasi dunyoga keldi. Nima deysan? Erkakning qo'li tegmagan Bokira Maryam tug'adi mana, tug'di. Nima deysan? Demak, sizlar sabablarni xudo qo'ymanglar demoqchi edi Alloh taolo. Sizlar materialist bo'lib qolmanglar. Sizlar faqat ko'zga ko'ringan olamgina bor, mana shular bo'lsagina hayot bo'ladi, bo'lmasa yo'q deb o'ylamanglar. Ko'zga ko'rilmagan metafizika olam bor. Ko'zga ko'rilmagan olam, ko'zimizga ko'rinib turgan olamdan ko'ra ko'proq va kengroq ekanligini hisobga olinglar demoqchi edi. Hazrat Musa Iso alayhisalom insoniyatga. Alloh xohlasa, ko'zga ko'rinmagan erkakning manisi ayolning rahmiga tushmasa ham bo'laveradi. Alloh xohlasa. Alloh xohlamasa, million marotaba er-xotin birga bo'lsa ham, ming chora qidirsa ham bo'lmaydi. Shuning uchun ham o'zatimiz ruhoniy olamda mashhur deyamiz, ruhoniyat olamida. Shuning uchun ham ehtimol Alloh azza va jalla Hazrat Iso alayhisalomni Alloh hayotlik paytlarida osmonga ko'tardi. Osmonga ko'tardi. Nega? Chunki yerdagilar faqat modda paras bo'lib qoldi. Faqat ko'rgan narsasiga nishonadigan bo'lib qoldi. Ko'rgandan keyin odam tanadan jon chiqdim, tana ruhni hisobga olmay qo'ydi. Ruhni ya'ni ko'zda ko'rmaganligi uchun, ya'ni o'zini ko'rmaganligi uchun, lekin asoratini biladi inson, lekin o'zini ko'rmaganligi uchun ruhni hisobga olmadi. Shuning uchun Alloh azza va jalla nima qildi? Iso alayhisalomni o'zi ko'rinmaydigan bir olam, ruhoniyatlar olamiga Alloh ko'tardi. Alloh ruhlar olamiga ko'tardi Alloh azza va jalla. Shuning uchun ham ehtimol Hazrat Iso alayhisalom qavmiga bashorat berayotgan paytlarida sizlar bar Muhammad sanomisizlar. Ko'klarda, malakut olamida, ruhoniylar olamida uni ismi Ahmad bo'ladi degandek. Ahmad keladi deya, mendan keyin bir payg'ambar keladi. Uni bashoratini beruvchisi bo'lib yuborilyapman. Uni ismi Ahmad bo'ladi deyaptilar Hazrat Iso alayhisalom. Demak, u zot Ahmad edilar alayhisalom. Ammo Tavrotda dedik, aniq bir gap, ya'ni ulamolar ixtilof qilgan, ba'zilar Tavrotda kelgan u zotning ismlari Muhammad bo'lgan deydi, ba'zilar Ahmad bo'lgan deydi. Muhammad deganlar aytadilarki, Bani Isroil ham ruh olamini uncha yaxshi e'tirof qilmasdi. Hazrat Musa alayhisalomning ismi bilan Muhammad alayhisalomning ismlari yaqin edi. Shuning uchun u zotning ismlarini Muhammad ismlari keltirildi degan gapni ba'zi ulamolar aytganlar. Ya'ni yuqorida aytib o'tganimizdek, payg'ambarimiz alayhisalomning Muhammad ismlari ayni vaqtda demak, sifatlari ham ekanligini aytib o'tganlar. Payg'ambarimiz alayhisolamning ismlari haqida Qur'onda 4 o'rinda kelgan dedik, Muhammad ismlari haqida. Birinchisi: "Va ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul" deyiladi. Ali Imron surasining 144-oyati. Alloh azza va jalla aytibdiki, Muhammad Allohning rasulidan o'zga emasdir. Va ma Muhammadun illa rasul. U payg'ambardan o'zga emasdir. Payg'ambarimiz alayhissalot va sallomning Muhammad ismlari Qur'on Karimda 4 marotaba takror kelganligini eslatib o'tdik. Ulardan birinchisi Ali Imron surasining 144-oyatidir. Ushbu oyat kalimada Alloh subhanahu va taolo shunday deya marhamat qiladi. Va ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul. Alloh subhanahu va taoloning payg'ambari Hazrat Muhammad Mustafa alayhissalot va sallomni Alloh taolo o'zi aytadiki, Muhammad rasuldan o'zga emasdir. Ya'ni Muhammad alayhisolamni ba'zilar undoq, ba'zilar bundoq deya u zotning muborak fazilatlariga, muborak nomlariga yarashmaydigan turli xil uydirmalarni, bo'xtonlarni qilar ekan Alloh taolo aytibdiki, Hazrat Muhammad Mustafa alayhisolamning kelishlaridan ko'zlangan asosiy maqsad u payg'ambarlikdir. Va ma Muhammadun, Muhammad faqatgina Allohning rasulidir. Qad xolat min qablihi rusul. Undan oldin ham payg'ambarlar o'tgan. Ya'ni bu degani payg'ambarlik yangi narsa emas. Ya'ni Muhammadga tuhmat qilib hatto tosh otmalaring. Oldin ham payg'ambarlar bo'lgan. U yo'q narsani iddao qilib kelmayotibdi degandek gapni Alloh taolo aytayotibdi. Bu oyat kalimaga binoan ham
Payg'ambarimiz alayhissalomni Alloh taolo Muhammad deb keltiryapti. Diqqat qiladigan bo'lsangiz, bu oyat kalimada. Bundan keyingi oyatlarda ham Alloh azza va jalla Muhammad so'zini qatta ishlatgan bo'lsa, yonida rasul yoki nabiy so'zini ishlatgan. Bu degani Muhammad ibn Abdulloh alayhissalotu vasallamni sizlar payg'ambar sifatida birinchi o'rinda qabul qilinglar. Ba'zilar kabi Muhammadning aqli o'ta kuchli bo'lgan, Muhammadning jasurligi juda ham zo'r bo'lgan, juda ham mard bo'lgan, juda ham undoq bo'lgan degan sifatlarni go'yoki zohiran qaralganda maqtashdek ko'rinib, lekin tagida yomon niyat yashiringan bo'lib qoladi. Bundoq qimalaring demoqchi Alloh taolo. Ya'ni Muhammadni aqlli deyish rasul deyishni oldi bu haqoratdir. Payg'ambarimiz alayhi salot va salomni inson aqlli desa yo'q jannatga kira olmaydi. Payg'ambarimiz alayhi salot va salomni faqatgina jasur ekanliklarini, mard ekanliklarinigina inson e'tirof qilsa to'laqonli najotga erisha olmaydi inson. Inson u zotni, ya'ni inson to'la najotga erishish uchun u zotni rasul deb qabul qilish kerak. Allohning rasuli deb qabul qilish kerak. Unda masala boshqa tarafga qarab ketadi. Aks holda, chunki insonlar orasida ham aqllilar bor. Unda payg'ambarimiz alayhi salot va salomga oddiygina oddiy insonlarni ham qo'lidan keladigan bir narsani sifat qilib berilayotgan bo'ladi. Bunga diqqat qilishlarni so'rayman. Ya'ni Qur'oni Karimda qaysi oyatda Muhammad degan so'z keladigan bo'lsa, buning ortidan yoki oldidan albatta rasul yoki nabiy degan ma'no, ya'ni so'z keladi. Navbatdagi oyat karimada Ahzob surasining 40-oyatida ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum ولكن رسول الله وخاتم النبيين دي الله عز وجل محمد sizlardan bo'lgan erk erlarning birortasining otasi emasdir. Makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum sizlardan bo'lgan erk kishilarning birortasining otasi emasdir Muhammad. Ya'ni bu Muhammad alayhi salot va salom keltirayotgan ta'limot oddiy boshqa bir saltanat, ya'ni maqom mansab, pul mol uchun qilinayotgan harakat ma'nosida emasdir. Chunki ular o'zidan keyin ham asrlar davomida saltanati, davlati, boyligi, mulki davom etsin uchun u harakatni qiladi. Ularning o'g'illari boshqalari bo'ladi. Ammo Muhammadni qarangki, hattoki sabablar olamida biz shunchalik ya'ni payg'ambar sifatida qabul qildikki, boshqalardan ajratib qo'ydikki, hatto o'g'il farzandi qolmadi ortlaridan. Demak, u zotning qoldirgan, ya'ni Alloh taolo tarafidan keltirgan ta'limotlari dunyoda modomiki davom etayotgan ekan, siz aslo-aslo o'ylamang, uni bola chaqasi yoki orqasidan qolgan davomchilar, ya'ni pul, mol yoki boshqa bilan davom etyapti degan tushunchaga kelmang. Sabablar olamida insonning orqasidan ishini davom ettiradigan narsalar nima bo'ladi? Bola chaqasi bo'ladi. Bola chaqasi ham otasini, otamning nomini abadiylashtiradi, davom ettiradi. Otamiz nomi o'chmasin deydi. Ammo Muhammad alayhissalomda yo'q. Insonning ishini davom etishiga sabab bo'ladigan narsa o'tib ketgandagi mulki saltanati bo'ladi. Hazrat Muhammad alayhissalomning saltanati yo'q. U zotni hatto savutlari garovda edi yahudiyning qo'lida. Vafot qilgan paytlarida. Ya'ni Alloh buni go'yo aytmoqchi. Walakin Rasululloh. Lekin u Allohning rasulidir. Va xotamun nabiyin nabiylarning so'ngisidir, nihoyalovchisidir deya Alloh taolo marhamat qilyapti. Demak, bu o'rinda ham Alloh taolo janobimiz Hazrat Muhammad Mustofa alayhissalom Muhammad derkan yonida Allohning rasuli ekanliklarini nabiylarning so'ngisi ekanliklarini Alloh taolo bayon qilyotibdi. Bundan kelib chiqadiki, Hazrat Muhammad Mustafa alayhissalotu vasallamni muborak nomlarini aytayotgan paytda Rasululloh boshqa demasa, inson adolatga, insofga zid ish qilayotgan bo'ladi. Haqiqatga qarshi ish qilayotgan bo'ladi. Chunki Hazrat Muhammad Mustafa alayhissalotu vasallamning son-sanoqsiz fazilatlari bor. Ammo bu fazilatlarni hammasini o'zida jamlaydigan, eng go'zal shaklda ifodalaydigan narsa uning rasul ekanliklaridir. Boshqa oyatda Alloh taolo Fath surasida Muhammadur Rasululloh vallazina ma'ahu shiddatu alal kuffar ruhamau bainahum deydi Alloh taolo. Muhammad Allohning rasulidir. Ya'ni oralarda yurgan, turgan Hazrat Muhammad Allohning rasulidir deydi Alloh taolo. Ya'ni Muhammadga nisbatan sizlar munosabatda bo'layotgan paytda Abdulloh bilan Ominadan bo'lgan bir inson sifatida ko'rmanglar demoqchi Alloh taolo. Allohning rasuli sifatida ko'ringlar demoqchi. Bu degan u zotning har bir ishidan ibrat olishinglar kerak. Ha, u ham bitta odam deb menga o'xshagan degan fikr bilan qaramanglar degani bu. Bitta inson degan tushuncha bilan yondashmanglar degani bu zotning ta'limotiga. Vallazina ma'ahu shiddatu alal kuffar. U zot bilan birga bo'lganlar kofirlarga shiddatli bo'ladilar. Ruhamau bainahum o'zaro esa marhamatli bo'ladilar ular. Biz hozirgi sanab o'tgan oyat karimalarda Alloh subhanahu va taolo
garchi zohiran qaralganda payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning muborak ismlarini Muhammad deb keltirgan bo'lsa ham ortidan yoki oldidan rasul o'zot Allohning rasuli ekanliklarini bildirib keltirmoqda. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning muborak bu ushbu Muhammad ismlari biz yuqorida aytib o'tdik, Lavhul Mahfuzda ham bitib qo'yilgan dedik. Payg'ambarlar orasida tillarda doston edi dedik. Qiyomatda ham bu nom inshaalloh shafaat qiladi. Bu nom inshaalloh shafaat qiladi. Ba'zilar aytadilar-ki, Muhammad deb ism qo'ysa shafaat qilar ekan degan gapni ba'zilar yo'q narsa boshqa deydi. Biz aytamizki, agar Muhammad degan nomni inson payg'ambarimiz alayhi sollallohu alayhi vasallamga muhabbatan qo'ysa va o'sha ismga o'sha ismni o'ziga ism qilib olgan inson ham bu ismni o'ziga Hazrat Muhammad Mustafa alayhi sollallohu alayhi vasallamga muhabbatan qabul qilsa, inshaalloh bu ism shafaat qiladi. Ya'ni garchi oyat hadislarda ochiq-oydin bu kelmasa ham, lekin umumiy diniy tushunchaga ko'ra, ya'ni bu albatta foyda beradi insonga. Nega? Chunki payg'ambarimiz alayhi sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan muhabbat siz qayerda ko'rdingiz, qayerda eshitdingizki insonga foyda bermasin. Payg'ambarimiz alayhi sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan muhabbat kattadir, kichikdir insonga albatta foyda beradi. Inson payg'ambarimiz alayhi sollallohu alayhi vasallamga muhabbatan Muhammad deb ism qo'ysa, buni foydasi yo'q deb kim ayta oladi? Payg'ambarimiz alayhi sollallohu alayhi vasallamning ismlarining o'zi mo'jiza edi. Alloh rasuli alayhi sollallohu alayhi vasallamning hamma jihatlari mo'jiza edi dedik. Jumladan u zotning muborak ismlarining o'zi ham mo'jiza edi. Bunga dalil Abdul Muttalib muborak nabiralariga ism qo'yayotgan paytlarida yoki Hazrat Oyisha, ya'ni Hazrat Omina o'zlarining suyukli yagona farzandlari, jufti halollari, sevgilisi Hazrati Abdullohdan xotira o'laroq dunyoga kelgan Hazrati Muhammad Mustafa alayhi sollallohu alayhi vasallamni quchoqlariga olib opishlagan paytlarida ismini Muhammad deb qo'ygan paytida ishoningki u vaqti kelib ana o'sha qo'llaridagi go'dak Hazrati Muhammadga qo'yayotgan ismlari Muhammad butun dunyoda eng mashhur ism bo'lishini xayolga ham keltirmagan. U zotning ismlarining o'zi mo'jizadir. Na Abdul Muttalib va na Hazrati Omina qo'llarida turgan chaqaloqni ismi hali butun dunyoga yoyilib, tarqalib, mag'rib, mashriq, shimol, janub demasdan butun borliqda eng mashhur ismga aylanishini, eng odamlar o'z suyukli farzandlariga ism qo'yayotgan paytda unga o'xshasin deya taqlid qilib, hech bo'lmasa ismidan nasib olsin deya, ya'ni umidvorlik bilan qo'yadigan ismga aylanishini balkim xayollari keltirmaganlar. Keltirsalarda ehtimol o'sha Makkani yoki atrofdagi bir muhitnigina hisobga olgan bo'lishlari mumkin. Chunki Hazrat Abdul Muttalibdan ba'zi bir rivoyatlarda nega Muhammad deb ism qo'yding degan paytlarida yer yuzida maqtalsin deb ism qo'ydim deganlar. Yer yuzida umid, ammo yer yuzida bugungi kunda buni shohidi bo'lyapmizki, yer yuzida eng ko'p erkaklar ismlari orasida, erkak ismlari orasida eng ko'p qo'yilgan ism Muhammad ismidir. Hatto payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam keltirgan ta'limot to'laqonligicha yetib bormagan davlatlarda, Angliyada, Buyuk Britaniyada, ya'ni Angliyada, Shotlandiyada, bu kabi bir qancha davlatlarda 2014-15 yildagi statistika ma'lumotlariga ko'ra, ya'ni Ottenberg degan ya'ni amerikalik bir mutaxassis statistika ma'lumotlari bilan, albatta Xitoy bilan ikki uchta davlatni hisobga olmaydi, chunki bu davlatlar rasmiy ma'lumotni bermaganliklari uchun, bu davlatlar yopiq davlatlar bo'lganligi uchun bular hisobga olinmagan. Undan boshqa davlatlarni hammaligini hisobotlarini yig'ib, jamlab, statistika bo'yicha surishtirib chiqqanda dunyodagi eng ko'p o'g'il bolalarga nisbatan qo'yilgan ism Muhammad ismi ekanligi ma'lum bo'lyapti. Bu nimaning dalolati? Ya'ni kim Muhammad ismi qo'yganiga pul beryapti? Ya'ni siz faraz qiling, ba'zi bir ismlarni qo'yilganiga pulni berishadi. Ya'ni odamlar ha, meni boyroq odamni ismini qo'ysangiz, sizga o'xshatib qo'y, o'xshasin deb qo'ydim desangiz, balkim pul beradi. Lekin Muhammad qo'yganiga kim pul beradi? Yo'q dunyoda. Muhammad qo'yganiga bu dunyoda hech kim pul bermaydi. Sayyidimiz Muhammad alayhi sollallohu ismlarini qo'yildi. Professor Abdulahad Davud aytadiki, ya'ni payg'ambarimiz Hazrat Muhammad Mustafa alayhi sollallohu ismlarining qo'yilishini o'zi dinlar tarixida yagona bir mo'jizadir deydi. Dinlar tarixida u zotning Muhammad ismlarining qo'yilishini o'zi bir yagona bir mo'jizadir deydilar. Chunki Muhammad ismi Odam alayhissalomdan boshlab
Hazreti Abdulmuttolibga kadar Muhammad degan ism bunchalik e'tibor bilan hech qachon qo'yilmagan. Deyarli bo'lmagan, sanoqli bo'lgan, juda bo'lsa ham sanoqli bo'lgan. Lekin ungacha biron bir joyda Muhammad ismi keng tarqalmagan. Go'yoki deydi ulamolar, Alloh subhanahu va taolo Hazreti Muhammad alayhi salatu vasallamning so'nggi payg'ambarining ismini ham Alloh saqladi. Jismoniyatini aybu nuqsonlardan, qabohatlardan, xatolardan, malomatlardan qanchalik asragan bo'lsa Alloh taolo, u zotni ismini ham asradi. Dunyoda Hazrat Muhammad Mustafa alayhi assalomdan oldin Muhammad degan ism mashhur bir ism chiqmadi, yoki bo'lsa biron bir zolim yoki boshqa. Chunki boshqa bir, agar ha undan oldin bir zolim Muhammad degani bo'lar deganda edi, odamlar aytardiki, bu qanaqa ta'ajjub derdi. Yo'q, u zotni ismini ham Alloh saqladi. Ismi ham bo'lmadi unga qadar. Dastlab da Abdulmuttolib yoki Omina, Hazrat Omina Makkada qo'ydilar bu ismni. Bu yerda hech qanaqangi xiyla ham yo'q. Boshqa ham yo'q, chunki Abdulmuttolib ham Hazrat Omina ham boshqa samoviy kitoblardan boxabar emasdilar. Boxabar emasdilar. Muhammad degan ismni, ya'ni oxir zamon payg'ambari chiqishini, uning ismi Muhammad bo'lishini ular bilmasdi. Chunki bilganlarida edi, ish boshqacha tarafga yurib ketgan bo'lardi. Muhammad ku umuman bo'lmagan, ammo Ahmad ismi, Muhammad shunda, ammo Ahmad ismi umuman bo'lmagan. Muhammad ismi sanoqli o'sha zamonda 20 ta odamda bo'lgan deyiladi. O'sha payg'ambarimiz alayhis solom payg'ambar bo'lib kelish arafasida 20 ta, ba'zilar 15 ta bo'lgan deydi. Nima bo'lgan taqdirda ham, lekin unaqangi bir mashhur ism bo'lgan emas. Ya'ni payg'ambarimiz alayhis solot va salomni Muhammad deb qo'yilishlarini, demak, otalari ham, ya'ni onalari ham, bobolari ham hech tasavvur qilib ko'rmaganlar. Dunyoda vaqt kelib mashhur bo'lishlarini, lekin aslida u zotning dunyoda tinimsiz maqtalishlari, hatto insonlar ham orzu havas bilan farzandlariga bu ismni qo'yishliklari bejiz emas, chunki bugungi kunda dindan tashqari ham insoniyatga eng ko'p yaxshilikni taqdim qilgan zot kim ekanligini insoniyat tarixi bo'yicha yaxshilab surishtirib, g'alvirdan o'tkazib, elaydan o'tkazib, surishtirib bahs qilinsa, Hazrat Muhammad Mustafa alayhi salot va salomdan afzali chiqmaydi. Insoniyatga taqdim qilgan xizmatlari, insoniyatga keltirgan fazilatlar borasida ham payg'ambarimiz alayhi salot va salomdan ko'ra haqliroq biron bir Muhammad chiqmaydi. Maqtaladigan zot chiqmaydi. Yana bir narsani o'rni kelganda eslatib o'tmoqchiman. Payg'ambarimiz alayhi salot va salom mana ismim bilan farzandingizlarni ismlantiringlar degan ko'rsatmalari, buyruqlari yo'q. Ammo ismlantirsanglar joiz ma'nosida hadis bor. Tasammu bi ismi va la takannu bi kunyati. Mana ismim bilan nomlanglar, ammo kunyam bilan kunyalantirmanglar degan ma'nodagi hadis sharif bor. Abu Hurayradan rivoyat qilinadi radhiyallohu anhu. Buni ulamolar turli sabablarni keltirganlar. Ya'ni Abdurrahman ismi eng yaxshi ismlardan ekanligini aytganlar payg'ambar alayhisolatu vasallam. Abdulloh va Abdurrahman ismi eng yaxshi ismlardan ekanligini aytganlar payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam. Nega Abdul Qahhor emas? Nega Abdul Jabbor emas? Ulamolar aytadilarki, Abdulloh bu insonni yaratilish g'oyasi, Alloh taologa qullik qilish g'oyasi bo'ladigan bo'lsa, o'sha g'oyasini ifodalaganligi uchun Abdulloh ismi eng maqtalgan ismdir deydi. Ya'ni Allohga rizq bergani uchun qullik qilmaydi. Abdurrazzoqdan ko'ra Abdulloh yaxshiroq. Nega? Chunki Abdurrazzoq rizq berganligini ifodalaydi. Rizq beruvchini quli degani. Ammo Abdulloh esa u Rabbidan falon narsa beradi, pokin narsa beradi, shuning uchun unga sig'inadi, shuning uchun unga qul bo'ladi emas. Balki u qullik vazifasi deb qiladi buni. Bersa bermasa, bergan narsalarni nazarda tutmasdan, bergan narsalardan qat'iy nazar u Allohga shundoq ham ibodat qiladi degan ma'noni ifodalaydi Abdulloh. Abdurrahmon esa, deydi ulamolar, Abdul Qahhor, Abdul Jabbordan ko'ra bu nima uchun yaxshiroq desa, hadisda kelgan. Aytadiki, chunki Alloh taoloni Qahhor deb tanigandan ko'ra Rahmon deb tanigan yaxshiroqdir. Albatta, Qahhor ismi bilan ham tanish kerak. Faqat Allohni ko'proq inson Rahmon ismi bilan tanish kerak, marhamatli deb tanish kerak. Aks holda banda Allohdan qochishni payda bo'lib qoladi. Yo'q, Allohni sevib inson ibodat qilish kerak Alloh azza va jallaga. Alloh taoloni sevish kerak. Shuning uchun Abdurrahmon u Rahmonu, o'sha Rahmonning quliman. U meni yaxshi ko'radi. Men uni quli bo'lish menga foyda u. Chunki u marhamatli zot u men hojam. Meni moligim, meni podshoyim u marhamatli zot degan ma'noni ifodalaydi. Odatda inson qullikdan qochadi. Qullik chunki inson biladiki qullikdan faqat
ish, ish, ish. Faqat buyruqlar ostida yashash demakdir. Ammo inson Alloh taologa qullikni Abdurrahman nuqtai nazardan yondassa, Alloh taolo tarafidan kelayotgan buyruqlarni jon-jon deb qabul qiladi. Chunki bu buyruqlar bizning manfaatimiz uchundir. Muhammad ismi bilan payg'ambar alayhisolam ism qo'yinglar demadilar. Mana ismimni ism qilib qo'yinglar demadilar, lekin shunda ham dunyoda eng ko'p ism Muhammad deyamiz. Nima uchun aytmadilar? Chunki payg'ambarimiz alayhisolam doim kamtar zot edilar. Mutavozi zot edilar. Mutavozilik bilan yashadilar. Ya'ni odamlarga ham "Man nomni abadiylashtiringlar." Ya'ni faraz qiling, ya'ni o'zlari aytsalar odamlarga chiqib, "Man nomni abadiylashtiringlar. Bola ko'rsanglar Muhammad qo'yuringlar, Muhammad qo'yuringlar" desa, ya'ni insonda biroz erish tuyuladi. Inson ha o'zi nomini abadiylashtiruvchi uchun Muhammad qo'y deyapti. Payg'ambar alayhisolam nima dedi? Farzandlarga Abdulloh va Abdurrahman ma'nosi ismlar qo'yiladi dedilar. Lekin Muhammadni qo'ysanglar joiz dedilar. Qo'ymanglar demadilar, qo'yinglar ham demadilar. Shuning uchun ulamolar aytadilarki, payg'ambarimiz alayhisolamning hatto ismlarining o'zi bir mo'jizadir. Payg'ambarimiz alayhisolamni Abul Qosim degan kunyalari bo'lgan. Kunyalar bilan kunyalanmaslik kerak degan gapni aytadilar. Ulamolar buning shartlarini aytganlar, ya'ni o'sha zamonda mumkin emas edi, yoki ba'zilar ham ismi Muhammad bo'lib, ham Abul Qosim bo'lsa bo'lmaydi degan gaplarni aytganlar. Xullas kalom ism masalasida biroz, ya'ni ism masalasi xulosamiz shundan iboratki, payg'ambarimiz alayhisolam mana ismini qo'yinglar deb o'zlari targ'ib qilmaganlar. Targ'ib qilmaganlari holda bugun dunyoda eng ko'p ism Muhammad ismidir. Ba'zi bir odamlar tarafidan rivoyat qilinadi, ya'ni man wulida lahu mavlud fasammahu Muhammadan tabarrukan bihi kana huwa va mavluduhu fil janna. Kim bir bola farzandli bo'lsa, unga Muhammad deb ism qo'ysa, bu ismga tabarrukan, u bilan o'sha bola jannatda bo'ladi degan gap, bu tegi yo'q gap deydi ulamolar. Bu hadis emas. Ammo agar inson payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomga muhabbatan u zotni Allohning rasuli deb sevib o'zini ismini o'zgartirsa yoki farzandiga ism boshqasiga qo'ysa, bu qanaqa qilib savob bo'lmaydi deb o'ylaysiz? Albatta savob bo'ladi. Chunki inson payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomga o'xshaydi ya, kiyinsa savob bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomga o'xshaydi ya, u zotga o'xshab yursa savob bo'ladi. Nahotki ismini qo'ysa savob bo'lmaydi. Vaholanki payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom menga o'xshab kiyininglar deb buyurmaganlar. Menga o'xshab yuringlar demaganlar. Lekin inson, ulamolar aytadi, fiqhiy qoidaga ko'ra, usuli fiqhiy qoidaga ko'ra, kimki muhabbatan Alloh rasuli alayhissalotu vassalomga muhabbat nuqtai nazaridan, u zotni yaxshi ko'rganlaridan Muhammad qo'ysa, inshaalloh savob, ajr bo'ladi deb umidvor bo'lamiz. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom ismlarida Allohga suyukli ismlar deb Abdurrahman va Abdullohni aytganliklarini eslatib o'tdik. Ya'ni bu hadisni Nofi ibn Umardan, ibn Umar payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom tarafidan rivoyat qilganlar. Ya'ni hadisda shundoq deyiladi: "Inna ahabba asmaikum ilallohi Abdulloh va Abdurrahman." Ismlaringiz orasida Alloh azza va jallaga eng suyukliroqi Abdulloh va Abdurrahmandir deganlar. Va holanki payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning ismlaridan biri Abdullohdir. Ismlaridan biri Abdurrahmondir. Nimaga asoslanib aytayapmiz? To'g'ri, Muhammad deb qo'yishga buyurmasalar ham, lekin aslida Abdulloh deb qo'yishga buyuryaptilar. Suyukli ism deyaptilar Allohning huzurida. Ayni vaqtda bandani o'zini Allohga nisbatan qulligini ifodalaydi, ayni vaqtda payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomga o'xshash harakati bor bu narsada. O'xshasin degan niyat bor. Farzandim payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomdagi Abdulloh bo'lsin. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom Abdulloh edilar. O'zat Abdurrahmon edilar. Farzandim ham shunga o'xshasin. Nabiyram ham shunga o'xshasin. Alloh Qur'oni Karimda payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning Muhammad bo'lishining yonida ayni vaqtda Abdulloh ham bo'lganliklarini keltiradi. Alloh taologa qullik vazifasini eng mukammal, chiroyli shaklda ado qilgan zot Allohning bandalari orasida eng haqiqiy Abdulloh bo'lishga, Allohning bandasi degan nomga, maqomga sazovor zot payg'ambarimiz ekanligini Alloh taolo bildiradi. Chunki sizni, mana yoki boshqalarni Allohga qanchalik qullik qilayotganligimiz bu noma'lum. Lekin payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning Allohga qullik qilganliklarini Alloh o'zi e'tirof qilyapti. Nima deydi Alloh taolo? Wa annahu lamma qama abdullohi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada, deydi Alloh taolo Qur'oni Karimda. Ya'ni va qachonki u annahu lamma qama abdulloh, Allohning bandasi o'rnidan turdi deydi. Payg'ambarimizni nazar tutyapti Alloh taolo. Masjidda payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom o'rinlaridan turganligini nazarda tutib, ya'ni Muhammad o'rnidan turdi demasdan Alloh taolo Allohning bandasi turdi deyapti.
Abdulloh deb nomlayapti payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom. Boshqa oyat kelimada Alloh taolo va ibadur rahmanillazina yamshuna alal ardi hauna deydi Alloh taolo. Rahmonning qullariki ular yer yuzida hokisor yuradilar deyapti Alloh taolo. Mutavozi yuradilar. Rahmonning qullarini orasida deb Alloh aytayapti. Bu sifatlarni 100% bajargan zot kim? Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom. Demak, ibadur rahmon, ya'ni Abdurrahmonlar deyapti Alloh. Abdurrahmonlar shunda bandalar deb aytayapti Alloh taolo. Abdurrahmonlarni boshida kim turadi? Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom turadi. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom bu oyatda kelgan Alloh bandalaridan talab qilayotgan Rahmonning qullari qanaqa bo'lishi kerak bo'lsa, xuddi shu narsani bajargan zotlar payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom. Shuning uchun ham payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom ochiqdan-ochiq ismlarini Muhammad deb qo'yinglar farzandingizlar ismini deb aytmasalar ham, lekin Abdulloh deyishga, Abdurrahmon deb ism qo'yishga Alloh rasuli alayhisolatu vassalom buyurganlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomning ismlaridan boshlab, hattoki tabarruk dedik, bularni boshda Hazrat Muhammad turadi dedik ismlardan bir. Bu haqida ya'ni shunaqangi ko'p Muhammad degan ismlarini ko'p eslash, yodga olish haqida shunaqangi ko'p tavsiyalar borki, agar mu'min musulmon banda payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomning bu ismlarini takrorlab turishga bo'lgan buyruqlarini birga-bir amalga oshiradigan bo'lsa, musulmonning xayolidan, musulmonning hayotidan Muhammad alayhisolatu vassalom aslo chiqib ketishi mumkin emas. Muhammad alayhisolatu vassalomga musulmon kishi mustahkam bog'lanib qoladi. Bunga dalil mutawatir hadislarda kelgan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomga salovat aytishga buyurilganmiz. Allohumma salli ala Muhammad deyishga buyurilganmiz. Demak, musulmon kishi doim salovat aytib yurishga buyurilganmiz. Salovatning kayfiyatlari ham hattoki o'rgatilgan. Salovat aytayotgan paytda qay shaklda aytiladi, bu ham o'rgatilgan. Salovat aytiladigan o'rinlar ham o'rgatilgan. Qaysi o'rinlarda salovat aytiladi? Masalan, namozlarimizda har namozda tashahhudlarda salovat aytamiz. Har namozlarimizda tashahhud aytamiz. Azonda tashahhud aytamiz. Ya'ni azonda payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom nomlarini aytamiz. Iqomatda aytamiz. Qad qomati solah deyishdan oldin ashhadu an la ashhadu anna muhammadan abduhu rasuluhu aytamiz. Juma kunlari va juma tunlari salovatni ko'p aytishga harakat qilamiz. Hadislarda vorid bo'lgan narsa. Ertalab kechqurun salovat aytishga buyurilganmiz. Bu mahsur duolarda kelgan. Bir joyda majlis qurib o'tirgan bo'lsak, suhbat tamom bo'lgan boshlanishdan oldin ham salovat aytishga buyurilganmiz. Suhbat nihoyasiga yetgandan keyin tarqalishdan avval ham salovat aytishga buyurilganmiz. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning muborak nomlari qayerda zikr qilinmasin, illoki salovat aytishga buyurilganmiz. Tunni o'rtasimi, kechasimi, kunduzimi buning farqi yo'q. Har bir duolarimiz, har bir duoni qilarkan duolarimizning qabuli uchun kafolat bo'lgan maqom, ya'ni salovatni illoki aytamiz. Ya'ni Allohdan so'ramoqchi bo'lgan narsamiz qabul bo'lish uchun shafaatchi o'laroq ham payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomga salovat aytamiz, Muhammad degan nomlarini alohida esga olamiz. Masjidga kirganda, chiqqanda, Safo Marva, hatto hajga borganda, Safo Marvada, janoza namozlarida ham, hattoki bir insonni, bir yaqinimizni so'nggi safarga kuzatayotgan paytimizda ham janoza namozini o'qib, o'sha musulmon birodarimizning haqqiga duo qilib, so'nggi safarga kuzatayotgan paytimizda ham birinchi Alloh taologa tasbih aytamiz. Birinchi takbirdan keyin, ikkinchi takbirdan keyin o'sha bir insonni dunyoga kelib, vazifalarini bajarib, Allohning huzuriga qaytib ketar ekan, shu bandani baribir shu hayotda qilgan nuqsonlari bor. Hech qaysi bir inson 50 yil, 60 yil qancha bo'lsa ham umr ko'rgandan keyin bu dunyodan ketayotgan paytda "Men Alloh senga qullik vazifamni mukammal bajardim" degan gapni ayta olmaydi hech qaysi banda. O'sha hayot davomida ro'y sodir qilgan nuqsonlarini, xatolarini to'ldirishning yo'li nima? Salovat aytish. Shuning uchun salovat aytamiz. Allohga tasbih, ikkinchi takbirdan keyin salovat aytamiz. Ya'ni bu insonni, marhumni Alloh nuqsonlarini to'ldirgin. Chunki salovat bilamizki, payg'ambarimiz Hazrat Muhammad Mustafa alayhisolatu vasallamga aytilgan salovat insonning bizni va bizdan oldin o'tganlarni ham inshaalloh hayot davomidagi nuqsonlarini, chala qoldirgan ishlarni to'ldiruvchi bir narsa, vositadir. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning muborak qabrlarini ziyorat qilayotgan paytimizda ham salovat aytamiz. Qunut duosida ham aytamiz. Ya'ni hayit bayram asnosida ham aytamiz. Va hokazo, ya'ni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga tinimsiz biz hayotimiz har munosabati bilan, har holatda o'zotni esga olamiz. Ya'ni eng qiziqki, taajjublanarli joyi shundaki, ya'ni
bunchalik ko'p payg'ambarimiz alayhi sallot va salomning muborak nomlari eslanadigan, salovat aytiladigan bo'lsa-yu, lekin musulmon kishi o'zining payg'ambari hazrati Muhammad Mustofa alayhi sallot va salomni tanimasdan qolishligi bu juda ham sharmandali bir holat hisoblanadi. Payg'ambarimiz alayhi sallot va salomning yana bir ismlariga taalluqli bo'lgan mo'jizani eslab o'tadilarki, Muhammad ismi shunaqa bir ismki deydi ulamolar, arab tili qoidasiga ko'ra Muhammad deb turib orqasidan unga la'nat o'qisa bo'lmaydi. Muhammad deb turib uni so'ksa bo'lmaydi. Nimaga bo'lmaydi? Chunki arab tilini qoidasiga maqtalgan zot, ya'ni Muhammad degani maqtalgan zot degan. La'nat bo'lsa senga maqtalgan zot desa gap-gapga o'xshamaydi, qovushmaydi. Ya'ni sifaras qiling masalan. Ey johil, ey olim, sen johilsan desa gap o'xshamaydi. O'zi olimsan deyapti, ya'ni johilsan deyapti. O'xshamaydi, gap-gapga qovushmaydi. Xuddi shunaqa, ya'ni odam ey maqtalgan, ya'ni Muhammad degani maqtalgan degan o'zbek tilimizda masalan. Ey maqtalgan desa de, la'nat bo'lsin desa to'g'ri kelmaydi. Ya'ni arab tilini qoidasiga ham to'g'ri kelmaydi. Ya'ni buni ulamolar aytadiki, Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimiz alayhi salot va salomning ismlarini mo'jiza qilib qo'yganligining bir belgisidir deydi. Qiyomatgacha hech qachon biron bir arab, ya'ni ey Muhammad deb payg'ambarimiz alayhi salot va salomga xitob qilib o'zotga dashnom tani qilaman desa gap o'xshamaydi. Boshidan gap ozg'uriladi. Nega sen gaping arab tili fasohatiga to'g'ri kelmaydi? Arab tilini qoidalarga to'g'ri kelmaydi. Muhtaram azizlar, ya'ni bugungi mana shu suhbatimizdan menimcha ko'pchilikka ma'lum bo'ldi. Payg'ambarimiz alayhi salot va salomning ismlarini o'rganish u zotni yaqindan tanib borishimiz uchun go'zal bir vosita, go'zal bir vasila bo'ladi deb o'ylayman. Payg'ambarimiz alayhi salot va salomni qanchalik tanib borganimiz sayin, inshaalloh biz olamlar Rabbi bo'lgan Alloh subhanahu va taoloni ham tanib boramiz. Payg'ambarimiz alayhi salot va salomning eng mashhur ismlaridan bo'lgan Muhammad va buning yonida Ahmad ismini Alloh taolo muvaffaq qilganicha siz azizlar bilan birgalikda o'rganib chiqdik. Alloh subhanahu va taolo maqtalgan Ahmadu Mahmudu Muhammad bo'lgan Hazrat Muhammad Mustofa alayhi salot va salomga bizni ummat qilganligi uchun o'zotga cheksiz hamdlar, sanolar aytamiz. Va payg'ambarimiz alayhi salot va salom kabi biz ham inshaalloh maqtalgan ummat bo'lishni Alloh azza va jallaning o'zidan niyoz qilib qolamiz. Subhanakallohumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Asmoi nabiy Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Ahmad Abdulloh rasuli Mustafa. Rahim shohid. Amin.